99-ci savol. Demək, bizə verilən x-in 4-cisi bərabər 3x kvadrat ərilən 2x tənləmənin ən kətdə və ən kiçik ilizlər yığındısını topin deyilən. Qarın, mən şu türdəki misallarını işləgəmizdə, birinci kəlim və qoyduk qızıq olaylıq, 3x kvadrat ərilən 2x tənləmə oldu. Yəni, kubik tənləmə, ya ki, ondan kətdə dərəcəli tənləmələ işlətgəmizdə, biz birinci nəbətdə o şey tənləməni qanunatlandıradigən bitti ilizini topu bolamız. Özümüzdən son qoyduk. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, x barobar 1 tenglikni qanoatlantiradi. 1 ayrilgan 3 minus 2 ga teng, minus 2 ga 2 ni qo'shsak 0 bo'ladi. Shundan keyin mana shu x ayrilgan 1 lik, demak x ayrilgan 1 ko'paytiruvchilarga ega bo'lishi kerak. Mana buni ko'paytiruvchilarga ajratganimizda sababi x teng 1 degan tenglama ni qanoatlantiradi. X teng 1 degan yechim. Demak nima qilamiz? X minus 1 larga olib kirishimiz uchun demak x 4 ayrilgan x kub bo'lishi kerak, to'g'rimi? Sababi bunda x kubni qasdan tashqariga chiqarganimda x minus 1 hosil bo'ladi. O'zimdan x kubni ayirib yuborganimda x kubni qo'shaman, shunda ayrilgan x kvadrat bo'lishi kerak. Sababi bu ikkalasidan x kvadratni chiqarganimda x minus 1 hosil bo'ladi. Va mana bu yerda minus 2x kvadrat bo'ladi, sababi bu yerda minus 3x kvadrat turgan edi. Qo'shilgan 2x ni davomini yozib qo'yaman o'zimdan. Sababi bu ikkalasidan x minus 1 ni hosil qilish mumkin. Demak, mana bu ikkalasidan x kubni chiqaraman, x minus 1 bo'ladi. A mana bu ikkalasidan x kvadratni qasdan tashqari chiqaraman, x minus 1 bo'ladi. A bu ikkalasidan minus 2 ni chiqaraman, keyin yuqoriga yozib qo'yaman. Mana bu yerga minus 2 ni qasdan tashqari chiqarganimda, yo'q, aniqrog'i minus 2x ni qasdan tashqari chiqar ekan, minus 2x ni. Demak, yozishim shart emas ekan, keyin yozib qo'yaman. Minus 2x ni qasdan tashqari chiqarsam, x ayrilgan 1 hosil bo'ladi, barobar 0 bo'ldi. Ana endi bularni qasdan nima chiqarish mumkin? X ayrilgan 1 ni qasdan tashqari chiqarish mumkin. Shunda x kub qo'shilgan x kvadrat ayrilgan 2x barobar 0 bo'ldi. Ana endi mana bu ikkalasidan esa aniqroq uchalasidan x ni qasdan tashqari chiqarish mumkin. Shunda x ayrilgan 1 ko'paytirilgan x ko'paytirilgan mana bunda x kvadrat qoladi, bu yerda x qoladi, ayrilgan 2 barobar 0 bo'ladi. Ana endi x ayrilgan 1 ko'paytirilgan x ko'paytirilgan mana buni ko'paytiruvchilarga ajratish orqali ishlashimiz mumkinmi? Yo'q, mumkin emas ekan, ishlayolmaganmiz. Shunchaki shu turishda qolaversin. Demak, buni bitta ildiz, mana bunda x ni 0 ga tenglashtirsam bu 0 chiqadi. Bundan 0 ga tenglashtirsam x barobar 1 chiqadi va buni 0 ga tenglashtirib qo'yaman. X kvadrat ayrilgan x ayrilgan 2 teng 0 deb qo'yaman. Ana endi buni ildizlarni topish uchun shunchaki diskriminant topamiz. Demak, ko'paytiruvchilarga ajratsa bo'lar ekan-ku buni. Qanaqa ajralar ekan? X qo'shilgan 2. Demak, x ayrilgan 1 ko'paytiruvchilarga ajralar ekan. Demak, bunda x barobar minus 2, x barobar 1 bo'ladi. Mana ildizlarni topib oldik. Tenglamaning 4 ta ildizi bor ekan. Shu o'rinda aytib o'taman. Demak, tenglama nechinchi darajali bo'lsa, hozirgi holatda 4-chi darajali bo'lsa, oshib borsa o'shancha ildizga ega bo'ladi. 4 bo'lgani uchun bu 4 ta ildizga ega bo'ladi. Bu har doim 4 ta ildizga ega bo'ladi degani emas, eng ko'pida 4 ta ildizga ega bo'ladi degan ma'noni bildiradi. Bizda savol qo'yilgan, eng katta va eng kichik ildizlar yig'indisini toping. Demak, eng kattasi 1, eng kichigi minus 2 bo'ladi. Qo'shadigan bo'lsak, minus 1 hosil bo'ladi. Minus 1 degan javob D javobda bo'lyapti 99-chi savolda. Yesterday and tomorrow to just do it. Make your dreams